Assalomu alaykum. Toshkent viloyati bo'yicha jami iste'molchilar soni 390638 tashkil etib, shular jumlasidan aholi iste'molchilar soni 380385 tani. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2017 yil 16-noyabrdagi 5241 farmoniga asosan har bir iste'molchi ishlatilgan ichimlik hamda oqova tizimi uchun har oyning 10-chi sanasiga qadar 100% oldini haq to'lashni amalga oshirishi belgilangan. Shunga qaramasdan Toshkent viloyati iste'molchilarining debitor qarzdorligi tobora oshib bormoqda va bugungi kunda 77 milliard 143 million tashkil etib, shulardan aholi iste'molchilarining qarzdorligi 54 milliard 443 millionni, yuridik tashkilotlarimiz 22 milliard 699 millionni tashkil etadi. Qarzdorlik miqdori eng katta bo'lgan shahar va tumanlarimizdan Chirchiq shahar 12 milliard 613 million, Angren shahar 8 milliard 241 million, Bo'stonliq tumani 7 milliard 919 million, Qibray tumani 6 milliard 473 million, Olmaliq shahar 6 milliard 704 million, Yangiyo'l tumani 5 milliard 80 millionni tashkil etadi. Toshkent viloyati 2023 yil yanvar oyidan onlayn tizimga o'tganligi sababli har bir iste'molchi to'lovlarni onlayn tarzda uyda o'tirgan holatda amalga oshirishlari mumkin. Ya'ni Click, PayMe, PayNet ilovalar orqali to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin. Har bir iste'molchi ishlatilgan ichimlik suv sarfini 10-chi sanasiga qadar o'z shaxsiy kabineti orqali yoki ta'minotchi korxonalarga taqdim etgan holatda o'zida mavjud bo'lgan debitor qarzdorlikki yoki qarzdorlik yo'qligini aniqlashi mumkin.